Benim anaşım akıllı o da mı onu da görmedi. Beni zorladı lazım kaçın. Lekin hiç kim rahmet yemedi. Lekin akıllı da şundan gitken ben. Ne bakıyor annem uzun bilmemişti. Doğru oğlum var. O da oğlunu beni aybım de var. 3 yıl orta yıkamağı bergen. Yerim taşıp gitken de uksuz işte bu bola zor ve tıkılmayan bola hazır. Katta kızım da göreyim var. Ben şaka kaçı kolunu kesip taşıyken. Kızım hazır kızım kan kaydıkladı. Maşadan soğuk ötüp gitken. Asal kış bolsa yutulsa tomağından kan geladi. Men hiç qachon yomon ish qilmaganman. Doim men yaxshi ish qilaman. Men jalablik bo'lganimda bu ahvolga endi peshonamni bor ekan yiqilib tushganimda mana shu ahvolda yotib qoldim men. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ancha tuzukmisiz? Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p. Qarang, sizga zo'r narsa olib keldim-da. Bu tamur degan mahsulotda juda zo'r mahsulot. Ben sizga o'zim qo'llarim bilan bismillah deyishib qo'yay. Har bir kasallikka avvalambor Alloh shifosini bergan bo'lsin bismillah. Avvalambor assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Mana azizlar Hamma ihson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Mana cheklari bilan chiqarib keldik. Jami summamiz 32 million 900 bo'pti. Mana opa 32 million 900, buni hozir qo'shningizni chaqirib turib taqsimlaymiz. Nima-nimadan qarzingiz bor edi? 4,5 million bittasidan qarzim bor. Azizlar, mana adminimga ham juda ko'pchilik yozib, biz ham o'zimiz shu xovosda turamiz, eshitganmiz, yaxshi ayol emas. Ey baraka topkur, bir ayolni yaxshi bo'lmasligi uchun yomon bo'lishlik uchun isbot dalil, to'rtta guvohingiz bo'lishi kerak edi. Doim mana shunaqa yolg'iz ayollarga dona toshlar otiladida. Bu ayol, mana juda ko'pchilikka aytib beray, bu ayol turmush qurib, 3 ta farzandli bo'lgan birinchi turmush o'rtog'i. Bu turmush o'rtog'i bilan hayoti o'xshamagandan keyin boshqa ayol erga tegishga haqqi bor-ku. Siz erkaksiz, xotiningiz o'lib qolsa, ajrashib ketsangiz, uylanasiz, bevaga o'tib ketmaysiz. Ikkinchi turmushga chiqqan, ikkinchi turmush ham 3 ta farzandli ko'rib, qo'pol gapirganda xirsini qondirib-qondirib opa kasal bo'ladigan paytda vaziyatlar kelgandan keyin tashlab ketib yuborib uylanib ketadi bu ham. Tushunyapsizmi? Bu ham ro'zg'or qurish haqqi bor-ku. Endi birinchi turmush o'rtog'ini endi majbur men aytaman. U toshing ishlagani bor, o'rizorda ishlab yurgan, o'zini opachasi yer qilib olgan. Bechora. Mayli deb bunga ham ko'z yumib, ikkinchisiga chiqqan, ikkinchisi ham mashinaga chiqqan. Shu ikkinchi turmush o'rtog'i agar alimentga beradigan bo'lsa, seni o'ldiraman degan. Tushunyapsizmi? Azizlar, biz bir oilaga borsak, kelinglar, biz insonmiz, hayvon emasmiz. Bir ayolni, mana xo'p, bu ayolga men yordam bermasak, bu 4-6 ta bola kim kafolat beradi yaxshi bo'lib ketishiga? Bularda bir vatan bo'lmasa, kelajakda bu bolalarni ham tarbiyasi buziladi-ku, mana bu ham qiz bola kasal, qarang, ahvolda. Bu bolani tarbiyasini kim beradi? Biz yordam bermasak, yaxshi insonlar yordam bermasak, yomon inson borgan sari yomonlashib ketaveradi-ku. O'shani oldini olishlik uchun birga bir vatan, bir mablag' qilishimiz kerak-ku azizlar. Nimaga faqat yomon tomonni o'ylayveramiz? Mana Alloh rozi bo'lsin, Toshkentdan bir akamiz chiqdi, Toshkent viloyati o'sha Piskentdan bir akamiz chiqdi, o'zini hovlisida 3 sotigini hisoblab mana shu ayolga beraman. Azizlar, kim mana shu ayolni 6 ta bolasi uchun men yordam beraman, shu bolalar parakonda bo'lib ketmaslik uchun, yomon yo'lga ketib qolmaslik uchun men yordam beraman desa, karta qo'ymaymiz, adminim telefon nomerini qo'yamiz. Telefon nomeriga telefon qilinglar. Ehsoningiz yashirinish holati qoladi. Uy boshlaymiz, xudo xolasa, mana shu opa uchun uy boshlaymiz. Kimdir seminini, kimdir betonini, kimdir shiperini, kimdir g'ishini olib beraman degan bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilsanglar, admin hammalarni yozib qo'yadi. Xudo xolasa, bir hafta 10 kundan yerdi qilib, yerdi boshlaylikda, bir oy ichida 2 xonali uy sotib bo'lsak, mana shu olib boramiz. U akadan Alloh rozi bo'lsin, oddiy bir inson ekan. Mana bitta bloger ham olib chiqqan, kim edi oti? Jahongir. Jahongir degan bloger olib chiqqan, bir maydacha bloger olib chiqib, kartalarini qo'yib o'zini bu yoqqa 4-5 ta non olib kelib berib qo'yganda, ey pul tushgan bo'lsa bir bozorlik qilib bering desa, so'kkan buni oshatib. Sizga pul tushgandir, yordam qiling desa, 4 ta non bilan buni aldab ketib, buni videoga olib foydalanib yurganda, bir ojizni manfaatdan foydalanib yurgan. Havas imonni kelib turar, Alloh rozi bo'lsin. Bir yilda bir marta havasda imon yordam. Kecha mana shu raynimasiga tushdi bolam. 2,5 million pul olib keldi. 2 million 400 ming pulda olib kelib, aptekadan to'ladi ana shu odam. Alloh rozi bo'lsin. Alloh uchun xizmat qilaman degan inson quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, uy sovuraylik. Ko'pchilikka oson. Iltimos, ko'rib turgan insonlar, ushbu videoni Alloh uchun tarqatinglar. Iltimos, hammaga tarqatinglar. Kimdir shiperni olib beradi, kimdir derazasini, kimdir nimasini. Bir oyda uyni sotib qo'yamiz. Alloh yo'lida qancha produktga kerak bo'lsa, to'g'ri shu uyi bitguncha
Men o'zim ta'minlab beraman. Bu ahvolga endi peshanamni bor ekan, yiqilib tushganimda mana shu ahvolda yotib qoldim men. Shunda uyda erkak kishilar, o'g'illari bor ekan. Pul tushi edi. Taqsimlab qarzlarni aytasiz, hammasini taqsimlab bo'lib beradi, qarzlarni qutuling. Xo'p, boringizga shukr. Hammasi yaxshi bo'ladi. Alloh suygan bandasiga sinov beradi, dad beradi. Alloh barakali qilsin, qarzlardan tezda qutulib oling. Xo'p. Ehson qilganlaringiz hammalaringizga ming rahmat. Allohim, nima niyatlaringizga yetdingizlar, Alloh meni shunchalik ona qilay, Alloh sizlarni suyuntirsin, nima niyatingiz bo'lsa niyatlaringizga yetsin, Alloh menga bersin, Alloh sizni Alloh.